azizler, qonoq va samimiy omonamon dasturi davom etdi. Boshlangan yangi kun barchamizga omadli kelsin. Navbatdagi kutilgan mehmonlarimizni sizga tanishtirib o'tamiz. O'zbek milliy qo'shiqchilik san'atida munosib iz qoldirgan inson. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan xalq ta'limi xodimi, tarix fanlari doktori, Turon akademiyasi akademiki Hoji Akbar Hamidov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, barakalla. Va alaykum assalom. Hormaylar. Salomat bo'ling. Omonmisiz? Omonman, omon esonman. Rahmat. Omonamonda omonsiz. Ilohim omon bo'ling. Ustoz, mana omonamon deganda birinchi ko'zingizga nima keladi? Omon omon deganda men tarixchi sifatida shu haqda o'zim bir ikki og'iz fikrimni aytib ketishim kerak. Chunki bor narsa. Menimcha bu ba'zi bir odamlarga bu ayon bo'lmasa kerak, ba'zi birlar tushunsa kerak. Qadimda men nafaqat qadimda, keyingi yillarda ham mana ko'ryapmiz, ba'zi bir mamlakatlar o'rtasida kelishmovchiliklar bo'ladi. Qadimda urushlar bo'lgan qancha. Mana shu urushlarda bir mamlakat bilan ikkinchi mamlakat o'rtasida urush ketsa, eng birinchi navbatda og'irlik o'sha mamlakatning xalqini ustiga tushgan. To'g'rimi? Ana unda nima bo'ladi bunda? Tinchlik yo'qoladi, hayot to'xtaydi, ocharchilik bo'ladi, qancha xunuk holatlar bo'ladi. Demak, taraqqiyot to'xtaydi, odamlarning orzu havasi haqida o'ylashga ham vaqt qolmaydi. Ana shu urushlar ma'lum bir vaqtga kelib o'zini yakuniga yetgandan keyin odamlar bir-birini shu urush tugaganligi bilan tabriklab omon deb bir omon bo'ldi, omonlik bo'ldi, tinchlik bo'ldi deb bir-birini tabriklashgan. Demak, bundan keyingi hayot endi tinchlik bilan oldiga qo'ygan maqsadlarni amalga oshirib, orzularini amalga oshirib, taraqqiyot bo'ladi, o'sish bo'ladi, tinchlik bo'ladi. Demak, qancha o'ylab yurgan, qancha mo'ljaldagi ishlar bo'lsa amalga oshadi. Shuni hammasi omonlik. Tinch omonmisiz deb bekorga so'rashmaydi xalqimiz. Kelganingiz uchun tashakkur. Mana yonlarida ham shogirdlari, ham nabiralari, Humoyin Hoji Akbarov hamda ularning shogirdlari mana Akromali Abdullayev ham kelganlar, xudo xohlasa. Siz ham bir paytlar shogird bo'lgansiz. Albatta. Sizni ustozingiz O'zbekiston xalq hofizi Faxriddin Umarov hamda ularning sadoqatli shogirdisiz. Sadoqatli. To'g'rimi ustoz? Keling, o'sha paytlarni ozgina eslaymiz. Men ismimni taniganimdan, bolaligimdan adabiyotga, tarixga va ayniqsa san'atga bolaligimdan, demak, o'sha Alloh taolo o'zi meni yuragimga ishq solgan ekan. Ishq bo'lmasa bu ish yaxshi amalga oshmaydi. Betga solinadi, dilga berilish kerak. Va shunga yarasha kelajakda o'zida ham harakat bo'lish kerak, o'zida ham intilish bo'lish kerak va shu yo'lda qanaqadir bir qarama-qarshilik bo'lishi mumkin, qiyinchilik bo'lishi mumkin, o'shani ham yengib o'tish kerak. Bularni hammasi uchun albatta bir miyangizni ozgina ishlatib, shuna qilmasam bo'lmaydi, orzuing amalga oshmaydi deb shunga harakat qilish kerak ekan. Demak, shu harakatlarim, mana intilishlarim oradan ma'lum bir vaqtlar o'tib, mana masalan san'atda o'zimga yarasha hozirgi kungacha qanday sharoitlarga erishgan bo'lsam, shu darajaga olib keldi deb o'ylayman. Tegida zahmatli mehnatlar, albatta mashqlar, yelib yugurishlar, ilm fanda ham mana hozirgi kungacha mana siz hozir sanab o'tdingiz, ilmiy unvonlarim, yana ancha ma'lum bir yutuqlarim bor. Bularni hammasida ham ilm fandagi ustozlarga ham xuddi shunday ergashib, men shu ikkita yo'nalishda qolaversa, bunga yana bitta yo'nalish qo'shishimiz kerak. Ilm fan bilan birgalikda pedagoglik. Tarix o'qituvchisiman. 45 yildan beri demak, xalqimizni farzandlariga shu xalqimizni nafaqat hamma soha, jumladan san'at tarixidan ham men darslarni berib kelaman. Demoqchimanki, mana shularni hammasida albatta ustoz-shogird munosabatlariga men sodiq qolishga harakat qilganman. Chunki bolalikdan orzularim amalga oshishiga eng avvalo bir narsani esdan chiqarishimiz kerak emas. Eng avvalo o'sha ota-onalarimizning duosini olishga harakat qilganmiz. Ularni o'sha bergan maslahatlari, ota-onaning o'g'itlari shularga o'sha insonga kerakli bo'lgan yo'nalishda qanaqa, demak, shunaqa yo'l yo'rilik ko'rsatishgan bo'lsa, shunga rioya qilishga harakat qilganmiz. Lekin ko'pchilik qatori, hamma qatori bolaligimizda to'polon qilganmiz, noto'g'ri ishlar, boshqa usiz bo'lmaydi. Bo'lmasa zerikib qoladi odam. To'g'ri. Lekin har qanday sharoitda men harakat qilganman, o'zimni orzularimni amalga oshirishga shogirdlik burchini, vazifasini samimiy sadoqat bilan bajarishga harakat qilganmanki, ana shundagina shogird o'sha ustozni ham
yuragidan joy oladi. Ustozi ham mehriga sazovor bo'ladi. Men shu ikkala sohada O'zbekiston fanlar akademiyasini akademiyaga falsafa fanlari doktori, professor, buyuk oliy janob, shogirdparvar inson Erkin Yusupov men shogirdlari bo'lganman. Mana keyingi yillarda yana o'zbek arxeologiyasini otasi Ahmadali Asqarov borlar. Bular buyuk o'z sohasini juda büyüklerden. Ana shularni shularga shogird bo'lganman. Qolaversa mana shu bizi hozirgi kunda Turon fanlar akademiyasini ta'sis qilgan ustozimiz, tarix fanlari doktori 3-4 ta mamlakatlarni akademiklari Bobobekov Haydarbek ekani yana ularga ham men shogirdman hozirgi kungacha. Qisqasi mana shular bilan ustoz shogird munosabatlariga men rioya qilishga harakat qilganman. Endi albatta mana Faxriddin aka haqlarida kog'izman aytmoqchimanki, mana bu stol ustida turgan qarang, bularni hammasi men bu Faxriddin akani ustozimmi, ijodlari bilan tanishib, ularni bir 20 yoshimda huzurlariga borib, ularni o'sha mehrlariga sazovor bo'lishga eng boshlangan paytda o'shandan to vafotlarigacha 37 yil bularga sadoqatli shogird bo'lishga harakat qildim. Bu odamni san'atini aniqsa etmaysizmi? O'zbek milliy qo'shiqchiligida Faxriddin aka lirik qo'shiqlar turiga ruschada buni janr deyishadi. Shu turiga asos soldilar. Lirika degan so'z bu o'zi Yevropa so'zi bu. Lirikin lirikani ma'nosi shundan iboratki, lirika bu nola. Bu nafislik, bu mung, bu shira. Bilasizmi, mana shu 4 ta 5 ta bir nafosat, mana shu odam yoshu qariga baravar yoqadigan bir uslub bo'ylab topganlar. Ana shunda, shuning uchun o'sha bular ish qo'shiqlarni aytib chiqqan paytlarda yoshlar ham, yosh kattalar ham, ayol va erkak kim bo'lishdan qat'i nazar, demak shunday mahliyo bo'lganki, demak bu yangilik bo'lib chiqqan. O'zbek qo'shiqchilik san'atini rivojida o'ziga xos hissa qo'shgan. Mana shu san'atkor haqida ma'lumot qolish kerak degan tushuncha bilan o'sha bu tegidagi kitobni berib turing menga. Mana juda ajoyib adibimiz borlar, Nabijon Boqiy degan yigit. Juda jasur, bor narsalarni, bor haqiqat qo'rqmasdan yozadigan yigit. Shularni yonlarida men ham yordam berib, chunki ustoz haqida ma'lumotlarni endi ko'proq men yonlarida bo'lganim uchun qolaversa shu yigitni o'sha juda ulug' adabiyotdagi san'atlari tufayli meni yod et degan sarloha bilan shu kitobni chiqargan bizga meni yod et. Mana bu kitobni nima qilamiz? Demak, kitob bu yashaydi. Va yana donishmand Hofiz nomli. Endi Alloh oxiratlarini obod qilsin, ustozim vafot etganlardan keyin men 1 yil o'tgandan keyin shularni endi xotira. Qancha zo'r muxlislar, qancha turli sohalarning vakillaridan men fikrlarini yig'ib mana shu donishman hofiz deb, chunki bularda donishmandlik bor edi. Hofizlar ko'p. Hammasi ham donishman bo'lmaydi. Buni ochig'ini aytish kerak. O'zi qachon bo'lsa biz doim to'g'ri bor gapni gaplashimiz kerak. Aytayotgan qo'shig'ini ma'nosini bilmaydigan yoshi katta qo'shiqchilarimiz ham juda ko'p. Men shaxsan bular bilan ko'p gaplashganman, bahslashaman. Shularni menga ham kerak bo'lsa hali qattiq gapirpan, shuni o'rganmasa ham bo'lmaydi. Shuni ham menga o'rgatganlar. Aytayotgan she'rini ma'nosini bilmasa u to'tiga o'xshagan bir nima bo'ladi. Sayriyuradi, qaytaruvradi, nimaligini bilmaydi. Shunaqa ta'riflarni aytardilar. Mana ustozlarni shogirdlarga qanaqa bo'lgan munosabat. Mana shu kitob. Ha, bu yerda mana sizni suratingiz tushirilgan kitob ham bor. Unutmas, meni bog'im nomli mana. Mana 19 yil Alloh menga o'sha tabarruk yoshligiga yetkazib 70 yoshga nasib qilganda Turon fanlar akademiyasini ajoyib olimi borlar, nihoyatda ko'p kitoblar chiqarganlar, Rustamjon Ummatov degan Ummatov shu men haqimda shu kitobni yaratdilar. Demak, mana shu hayotdagi qilgan amaliy nimalarimga yarasha men ham shunga shu kitoblarga loyiq bo'lgan bo'lsam kerakki, endi bularni hammasichi ko'rsatishimizdan, gapirishimizdan maqsad bizni tomoshabin qilayotgan ayniqsa yoshlarga ibrat bo'lsin deb ko'rsatib. Men masalan g'ururlanib, maqtanib emas, shu ishlarni amalga oshirganimdan ozgina o'sha o'zim qilgan ishlarimdan o'zim mamnun bo'lib ko'rganlar, ha, 10 ta odamni bittasi bo'lsa ham men ham shuna qilishim kerak degan bir tushunchada qolsa, men ham niyatimga yetgan bo'laman.
Albatta, to'g'ri aytasiz. Ustozlar haqida, buyuklar haqida qancha ko'p gapirsak, shuncha kam. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Barchaga ma'lum, ustozning qo'shiqlari xalqi mehrini qozongan. Albatta, albatta. Misol uchun, ketmoqdaman qo'shig'ingiz, sir bo'lmasa, necha yil bo'ldi ustoz mana shu taronaga? Ketmoqdaman qo'shig'imni yaratganimda hali Bahor qaytmaydi asari video film qilinmagan edi. Bu asarni muallifi hamma xalqimiz biladi. Shu qatori sizlar ham bilasizlar. O'zbekiston xalq yozuvchisi O'tkir Hoshimov. Bu odamni men o'sha kitob o'qishdan yaxshi ko'rganim uchun o'sha 69-yilda bu kitob Sharq yulduzi jurnalida bu kitob o'shanda chiqayotgan edi. O'sha elaydan o'tayotgan payt edi. Qarasam ichida ketmoqdaman g'azali turibdi. Menga juda ma'qul bo'lib qoldi, olib qo'ydim. 70-yilda bu bunga hozirgi kuyini bastalaganman men 21 yoshimda. Ya'ni salkam 21 yoshingizda. 21 yoshimda. Hozir 51 yil bo'pti. Adashmasam 51 yil. Xohlasangiz yarim asr deysiz mumkin. Yarim asr. Demoqchiman, mana shundan keyin mana O'zbekiston televiziyasini ajoyib bir san'atkori borlar, hozir ham borlar. Murabbos akam O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi chaqirdilar. O'tkir akaning kitoblarini video film qilib bizga ovoz berasan, san aytgan ekansan. 73-yil mart oyida chiqdi. Mana shu bugungi kungacha yangrayapti. Keling, ustoz, hozir mana shu qizig'ida shu taronadan ozgina parcha eshitsak, nima deysiz? Agar ozgina bo'lsa, ozgina mayli, qizimsiz. Tomoshabinlarimiz ham hozir aytamda, keling, mana shu qo'shiqni aytsinlar deb turishibdi. Yaxshi qaul ey dilbarim, dilda kadar ketmoqdaman. Ishq arao endi holim, zir zabar ketmoqdaman. Na ko'ngildan ochma gap, barchasidan ushbu kun yo'qdir samar, ketmoqdaman. Barchasidan ushbu kun yo'qdir samar, ketmoqdaman. Men quyosh yuzlim yedi, tun kechalar berdim yurak. Men quyosh yuzlim yedi, tun kechalar berdim yurak. Oqibat otganda tong, qon bir jigar ketmoqdaman. Oqibat otganda tong, qon bir jigar ketmoqdaman. Endi mana shu gapni yana bir sezib turibman, savol bermoqchi edim mana shu tor haqida. Ya'ni ha, mana 1917-yil deb yozib qoldirilgan ekan. Men nihoyatda faxrlanib, g'ururlanib, juda ham xursand bo'lib bu o'sha ko'rsatuvlardan, bu savollarga javob berishga doim men tayyorman. Ustozimdan mana shu salkam 40 yillik yonlarida shogirdligini qo'limdan kelgancha amalga oshirib kelishim
Ma yaxshi bir büyük, men uchun büyük neticelerden biri şu ustozim menga bo'lgan bir mehrlari bo'lsa birinchidan. Qolaversa mana shu salkam 60 yil tutgan sozlarini menga bir yodgorlik qilib tashab ketdilar. Qayerga borsang bu torni ko'rsa odamlar yana meni eslaydi, meni qo'limda ko'rgan, yosh kattalar aynisa. To'g'ri emasmi? Va meni qo'shig'imni aytsang yana meni eslaydi. Shuning uchun buni sen bunu demak senga bunu berishimga sen loyiqsan deb menga shuni berib ketdi. Endi to'g'ri, bu yerda ko'pchilik so'rashadi 17-yil yozilgan ekan. 17-yilda bu torga sadaf qo'yilgan. Sadaf qo'yilganchi. Mana hozirgi kungacha jaranglayapti. Qarang, 17-yildan hisoblab ko'ring, endi bu ishlangani qachon? Sadaf qo'yilishdan oldin 15 yil, 20 yil tor sinovdan o'tish kerak. Oho. Har xil ob-havolarda ovozi o'zgarish kerak emas. Salqin havoda, boshqa havoda, issiq havoda ana shundan o'tgandan keyin o'sha elaydan o'tgandan keyin bunga sadaf qo'yishadi. Demak, bu 19-asrning oxirlarida ishlangan bo'ladi shunda. Oho. 19. asır, yani 1890 yılların ahırlarında işlengemiz. Demek bu şey asırda, şunu demek ustaz, ustahanadan agallarda ben indi tuğulgen eken ben. 49. yılda bunu kullarga agan ekeldi ustahanadan. Ustaz sır bormasa nabirelerden işte ularga vaxt ajratasız mı? Kiçine nabireler bilan oynayıp durasız mı? Bilesiz mi? Bunu yam geçtiğini güde yam katlı hürmet kıladiyen adam ben. Ayalım benim bir geliydi, bizden 10 tane nabiremiz var. 10 nabiramızı sen 8.si mi? 8.si bize kere, 8.si sen. Humayun. Ulardan katta yana 2 nabiram var. Ula okuştu, inisle de okuşadı. Ulayam yakşigine icra etişadı, tar çalışadı. Bu ham tar çaladı, ham yana 3-4 müzikalarını maklub. Kıskası 6 yaşta ben bunu sezdim ki, demek yanımda oturup, kişi yine daire bulardı, o zili bile sulanıp, kızıkıp çalvarken, ondan ki ben işte, togrekke abargen ben. Togarakka oborganlarim o'zining nashi natijasini berdi. Doirani o'rgandi. O'rgan vaqti yana albatta odam uzoq yillar o'rganadi. Ancha qo'ldan kelib yana tor chalishni biladi, akordion chalishni biladi, yana nimalar ruboblarni chaladi. Qiziqib shu narsalarga nima bor? Lekin o'qishini ham bo'shashtirmaydi. O'qishi ham talabga javob beradigan darajada. Nasib qilsa 10-sinfga boradi sentyabrda. Lekin doim ayniqsa keyingi 3 yil, 4 yilda meni yonimda. Demek bana işlep şu sahada işlerimi, sanatımı devam ettirdiğin şu devam için varlık eden Allah'a bir edes şükürle kılalım. İlahım, ilahım. Nabireler kopaysın. Ayçadı ki dana giden mazı şirin deyişedi. Bilişi zıgarayın. Akıllı bu bana. Ya aldın giden yakşı. Aldın giden yakşı. Anca uzgardı. Maşın daha böyle 80 gece. Daha halısı, daha halısı. Azizlar, tomosha qilayotganingiz omon-omon dasturi, kutilgan mehmonlarimiz o'zbek milliy qo'shiqchilik san'atida munosib iz qoldirayotgan inson Hoja Akbar Hamidov ularni nabiralari, shogirdlari. Rahmat. Ustoz Akrom Ali haqida gapirdingiz, Humoyun to'g'risida gapirdingiz. Endi ularni ijodlaridan iloji bo'lsa ozgina eshitsak ham yaxshi bo'lardi qo'shiqlarni. Albatta, shu bir dona qo'shiqni ijro etib bersalar, ustozimiz Faxriddin akani yaratgan qo'shiqlardan Lola degan qo'shiqni tayyorlab kelganlar. Çömüpsen kuş hayalim, kimnimce uylaysam, kim gelişkin havalim, kimnimce uylaysam, kim gelişkin havalim. Bergil cevap ya uzin, ya men öpüp samalda. Bergil cevap ya uzin, ya men öpüp samalda. Nigem çakızardın, kimden üyeldin lala. Kimden üyeldin lala.
yamin kebi yanıpsın. Bir dilre bağıştıydı. Yamin kebi yanıpsın. Bir dilre bağıştıydı. Şırın ve salsın çiğ. Mehr va fawshqida yotulganding erkalab yesken sabawshqida nega uncha qizarding kimdan uyalding nolda kimdan uyalding nolda kimdan uyalding از گونه خیال لانو قرق بیاگن می‌بولار کندیب شنا خبیت لیکن یخشی اتدیب قبل قلصله. استاد بلامسکی کوپیلر دامه دی یاشلرگه ماخور پیداگوک صفاته ده هم تعلیم بیاری اپسیز هم تربیه بیاری اپسیز. البته. این چه بگنگی یاشلر آرسته اوزبیک سنت چون مناسب ایجاد کارلر بارموز؟ بو سوالیز اوزگیرش بر اورلی سوال و کوپچیلینه تورسن یتشکری اویلت کویه دیگه نم سوال. Bilasizmi, milliy san'at, milliy qo'shiqchilik, milliy musiqa kelajak avlodga ham qolish kerak. Yaxshigina ko'rinishda, mustahkam ko'rinishda, asl holini, o'zini bir bebaho tarovatini yo'qotmagan holda yetib borish kerak. Endi shunga harakat qilib borayotganlar, shunga intilib o'tganlar nihoyatda ko'p bor. Endi albatta boshqa o'zga mamlakatlarni, o'zga xalqlarni ijro etuvchilardan ko'ra bunaqalar sonlari sal ozgina kamaygandek bo'lib boryapti. Chunki bilasizmi, yo'q-yo'qqa og'ib ketish, boshqa millat qo'shuvlarini nima qilish, diskoteka degan so'zlar bor. Odamlar o'tirib amallab shu to'ydan tez chiqib ketishni mo'ljallab turadigan nimalar bor. Konsertlarda ham mana shunaqa. Bilasizmi, san'at shunday bo'lishi kerakki, u hammaga ibrat ham bo'lishi kerak. To'g'ri. Kayfiyatini ko'tarish kerak, shox-shox ashulalar boshqa-boshqa, lekin sahnani o'zini madaniyatlari bor, sahnani odob-axloqlari bor. Uning uchun mana bitta xohlaydigan narsam shuki, hamma shu san'at bilan shug'ullanayotganlar o'zidan kattaroq, kamida 30-40-50 yashar katta bo'lgan bir ustozlarni ham ko'rib borishsa yaxshi bo'lardi. Bu birinchidan. Endi ikkinchidan, xudo xolasa bizani milliy san'atimiz, men endi yoshlar haqida bergan savolga javobim shu. Ustoz ko'rgan boshqa. To'g'ri. Qisqasi. Endi mamlakatimiz rahbariyati tomonidan yanada ayniqsa yosh kattalarni shu darajada xursand qildiki, chiqarilgan mana bu maqom haqidagi maqom rivojlantirish, maqom shashmaqomni rivojlantirishga bag'ishlab chiqarilgan qarorlar, farmonlar juda ham bir bizani bundan kamida 800 yil salkam 800 yil ilgari maqomlar, bu kichkina son emas bu. To'g'ri. Maqomlarni haqiqiy o'zini shakliga ega bo'lganiga 800 yil bo'ldi. Asoslariga 1400 yil bo'ldi. Men ilmiy ishlarimni o'zbek milliy qo'shiqchiligini tarixi bo'yicha olib borganman. Doktorlik ishimni ham, nomzodlik ishimni ham. Demak, shuni tarixi bilan shug'ullanganman. Demoqchimanki, bu haqda alohida bir suhbatga chaqirasizlar. Alohida. Bu hozir gap borasizda, men yetib o'tdim. Mana shu farmonni bo'lgani qolaversa alohida oliygoh ochilganligi nihoyatda ulug' ish bo'ldiki, kelajakda o'sha milliy qo'shiqchiligimizni maqom, undan keyin mana bu lirik qo'shiqlar, xalq qo'shiqlari, yana boshqa xalqimizga ma'qul bo'ladigan, ayniqsa yosh kattalarga ma'qul bo'ladigan san'atni, demak, bundan keyingi rivojiga men o'ylaymanki, yaxshi ta'sir qiladi. Ilohim yaxshi ta'sir ko'rsatsin. Soz mana donolarning bir gapi bor, har bir qudratli erkakning orqasida, ya'ni ortida latofatli, irodali ayol kishi turadi deyiladi. Albatta, albatta. Umuman olganda mana qariyb ayolingiz bilan yarim asrga yaqin birga chiroyli hayot kechirib kelyapsiz. Umuman olganda san'atkorning ayoli bo'lish o'zgarishi mashaqqatlari bor. O'zi chiroyli yashashni siri bormi, formulasi nimada deb o'ylaysiz? Albatta. Bilasizmi, buni tegidagi eng asosiy formulasi bu o'richa qilib aytganda, asosiy asosi o'sha ayolizmi ham shu san'atkor o'rtasidagi toza sof muhabbat bo'lish kerak. Ishonch. Mana shu toza sof muhabbatga ikkala tomon ham rioya qilib borsa, bo'yicha siz aytgan ishonch ham bo'ladi. Oila mustahkam bo'ladi. Mana ayolim o'zi u ham
pedagog deydi işlegen, terbiyeçi bugün, şu sahada aliyah bitirgen, şu sahada uzağa yılda işlep demek, mehnat tatiliga çıkkanlar ve ana şu o'sha pedagoglik bog'chada bolalarning tarbiyasi bilan shug'ullanish mana shu jarayonlar albatta oilamda ham xonadonimda ham farzandlarim mana hozirgi kunda o'sha nabiralarimni tarbiyalashda o'ziga yarasha juda ulug' rol o'ynaydi. Ulug' o'ringa ega. Shuning uchun men ayolim Salomatxon Hamidova biz juda to'g'ri aytdingiz. Tanishganimizga mana bu yil 50 yil bo'ldi. Yarim asr. 50 yil bo'ldi. Yarim asr. 48 yıl bo'ldi to'yimiz bo'lganiga. Demoqchimanki, mana Allohga beadad shukrlar qilaman shu oila a'zolarimga, ayniqsa mana ayolimga qolaversa uyimdagi farzandlarim, ajoyib kelinlarim bor, ajoyib qudalarim bor. Demoqchiman, mana shularning hammasi ham oilaviy baxtni juda katta qirrasi hisoblanadi. Buni mana ustozim ko'p aytardilar, ko'p joylarda aytadilar. Bu to'rtlik ruboiy yozganlar-da Shuhrat aka. Ulug' ijodkor bo'lganlar. Baxt izlab har yonga tashlama qadam. Nigohing olisga tikmadan badam. Uyida baxtini topmagan odam baxtini topolmaydi kelsa ham olam. Demak, buni tegida bu asosiy insonning hayotidagi eng baxtli katta qirrasi oilaviy baxt hisoblanadi. Men Allohga cheksiz shukrlar qilamanki, mana shu oila tutish haqida ham, oiladagi baxt haqida ham, shuni saqlab qolish haqida ham mana shu meni ikkala ustozimdan juda ko'p Ben ko'p o'g'itli olganman. Umringiz uzoq bo'lsin. Juda ham ajoyib samimiy, maroqli suhbat bo'ldi. Albatta. Vaqt ajratganingiz uchun minnatdormiz. Siz orqali teletomoshabinlar bilan xayrlashsak maylimi? Albatta. Bo'lsa, mana shu daqiqalarda ko'rsatuvimiz yakunlandi. Dahonisi ustoz, umringiz uzoq bo'lsin. Nabiralaringiz, evaralaringiz rohatini ko'rib yuring, shogirdlaringiz rohatini ko'ring. Har doim shogirdlaringiz ko'p bo'lsin. Yangi kun boshlandi, yangi tong otdi. Yaxshi niyatlar bilan boshlangan yangi kun barchangizga muborak bo'lsin. Niyatlaringiz xudo xohlasa ushalsin. Azizlar, har doimgidek tabassum qilishni hech qachon esingizdan chiqarmang. Yaxshilik qilish har kunlik eng ezgu amallaringizdan biri bo'lsin. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga a'zo bo'ling hamda ko'rsatuvimizni mana shu tarmoqlar orqali ham tomosha qilishingiz mumkin. Yana omon-omon tonglarda, omon-omon ko'rsatuvda, omonlikda ko'rishguncha omon bo'ling. Omon bo'linglar xalqim. Bular ish bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'lsin. Rahmat.